Qalovini topsang, qor ham yonadi deganlaridek, yurtdoshlarimiz tomorqasidagi ekin maydonlarini ham daromad manbayiga aylantirmoqdalar. Kichik issiqxonalardan katta daromad topayotgan yoshlar ham ko'p. Ana shunda yosh mirishkorlardan biri asakalik Zuhriddin Sharofiddinov. U bodring yetishtirish orqali yiliga birgina issiqxonasining o'zidan 10 million, qolgan issiqxonalardan esa bundan 2-3 barobar ko'p daromad topyapti. 1,5 sotixlik ekin maydonidan 10 million so'mgacha daromad topayotgan yosh tadbirkor haqida so'z yuritmoqchimiz. Axtachilik Zuhriddin Ashurov o'z xonadonidagi issiqxonasida mana shunday bodring ko'chatlarini parvarishlayapti va bu faoliyatini boshlaganiga 7 yildan oshdi. Bir yilda 2 marta hosil olamiz. Bahorda, ayniqsa fevral oyida eksak, shu bir oyda pishyapti. Shuni yozgacha olib boramiz. O'rtada bir oy dam olib, keyin kuzgi hosilni boshlaymiz. O'rtacha bir tutda 5 kilodan bo'lsa ham, bu yerda 600 tut bor, kichikroq, cheklarimizda kattaroq. Shulardan 5 kilodan olamiz o'rtacha bir sezonda. Ozgina mehnat va yerga mehr berish ortidan qahramonimiz hovlisidagi kichik ekin maydoniga yilda 2 marotaba bodring ekadi. Bu albatta 2 hissa daromad degani. Bir mavsumda 30-40 million olamiz. Faqat bir sezonda, bahorgisida, kuzgisida boshqa. Kuzdagini qisqaroq olib borsak, sovuqroq paytga narxlari balandroq bo'ladi. Undagisini daromadi qanaqa? Bu ham borib qoladi 20 million. Demak 50-60 milliongacha daromad olsa bo'ladi. Dehqon uchun yerga urug' qadash davridan to hosilni yig'ishgacha bo'lgan mashaqqatli jarayonlar bir zumda unutiladi. Bandida osilib turgan mehnatlari mevasini ko'rgan zahoti. Bugun hosilimizni birinchi navini bozorga yetkazib chiqdik. Kilosi 15 mingdan ekan, 30 kilo chiqdi. Shuning uchun sal hosillar ozga o'xshab qoldi. Bir ikkinchisida suv qo'ysak, uyg'onib, keyin hosillar tayyor bo'ladi. Bu navi Fantino bo'ladi. Boshqa badrinlardan ko'ra hosili ko'proq, keyin dardga chidamli. Ham mazali, ko'proq hosil beradi. Bu ko'chatlarimiz yoz oyini o'rtalarigacha boradi. Qaro yaxshi bo'lsa, dardga chidamli, orada bir oy yig'ishtirib boramiz, keyin kuzgi hosilni ekishni boshlaymiz. Kuzda urug'i keladi aynan. Har bir hosil nafaqat mirishkorga daromad, balki bozorlar to'kin sochin bo'lishida omil hamdir. Endi buni qarovi qanday bo'ladi? Necha darajalik issiqlik talab etiladi bu uchun? Badringa eng past gradusi 15 gradus bo'lishi kerak. Hozirgi paytda mana bu parvon yangi qilindi. Bular 25, 30, eng pasti 20 beryapti. Shuning uchun hosillarimiz ertaroq chiqdi, 30 kun deganda pishdi. Ko'mir bilan asosan suv aylantiryapti. Ko'mir bilan isitdi. Sug'orish qanday? Sug'orish tomchilab yo'l orqali 3 kunda bir suv berib turamiz. Tepasidan esa bargini 3 kunda bir ozuqalar sepib turamiz. Issiqxonada bodring yetishtirishni boshlaganiga 7 yil bo'lgan bo'lsa, shu davr mobaynida u halol mehnati ortidan yaxshigina daromad topdi. Asta-sekin faoliyatini kengaytirishga o'tdi. Hozirda yangi 2 sotixlik 2 ta issiqxonasida 2000 tub bodring ko'chatlari avj olmoqda. Bu esa bir oydan so'ng har bir tub ko'chatdan 5-6 kilogram hosil olish mumkin degani. Mana bu ko'chatlarimiz 4 mart kuni ekilgan. Birinchi suvni berib bo'ldik. Tomchilab sug'orish yo'lini amalga oshirdik. Chunki begona o'tlar bosib ketib qolyotgandi, chopish o'ta ko'payib ketdi. Shunga tomchilab sug'orish orqali beryapmiz. Bularning hosili mart oyini oxirlariga, xudo xolisi, tayyor bo'lib qoladi. Mana shu issiqxonalar orqasidan yomon bo'lmayapti. Oldingi yilgi daromadimizga damas olodik, undan oldingisida matiz olodik. Bu yil hosildorlik yaxshi bo'lsa, cheklarimizga uy solmoqchimiz. Chindan ham harakat qilgan inson uchun tuproqning har misqoli zarga teng.